Piramida somsada ham uchburchakka sal mosroq bo'ladida. И keyin tepasiga mindiramiz. Tepasiga mindirib, qo'limiz yordamida tagiga bosamiz. Ikkinchi qo'limizda ham xuddi shunaqa, qizlar. Tagiga bosib, sal o'tkazib qo'yamiz, ishib ishib chiqadi. Endi bu sirli qopchamiz. Sirli qopchamiz. Hozir mendan keyin o'zinglar ham hammanglar tugasizlar. Xo'p, укроп ni baylamaymiz-da, shunday xamirni ichiga biriktirib qo'yamiz mana. Keyin sutni albatta ochamiz. Juda chiroyli bo'lib ishib chiqadi. Xo'p, endi Pragada mashhur bo'lib sotiladigan турецкий somsamiz, qizlar. Oshiqchasini uzasizlar. Shunaqa holatda turk somsa bo'ladi, qizlar. Дунганский somsamizga o'tamiz. Hozir dungan qalampirda sezon emas, qizlar. Lekin sezon emas deb o'tirmaymizda. Qalampir achchiqdan beradi. Mana endi болгарский dunganga o'xshab shiratdan beradi. Shuning uchun ikkalasini bittada tugiladi.